Assalomu alaykum. Aziz YouTube kuzatuvchilari, biz Samarqand viloyati Taylob tumanidan keldik. Traktor boruzdan traktor 82.1 traktorini xarid qildik. Naqd pulga olganimizga tuning xizmatlarini tekinga qilib berishdi. Traktor boruzdan mamnunmiz, juda xursandmiz. Kelingizlar, traktor xarid qilingizlar. Tuning xizmatlari sizlar uchun tekin ekan. Mazaq foydalaysizlar, katta bolalar traktori bu. Sizlarga ham tavsiya qilaman. 82.1 katta bolalarning traktori. Kelingizlar, xarid qilingizlar. Men Norbekov Jahongir, Samarqand viloyati Pazarg'om tumanidan naqd pulga 892.2 traktorini sotib oldim. Shu traktor bor, o'ziga rahmat. Ishimiz tez bitdi. 2-3 soatda ichida pulni to'lagandan keyin traktorni olib chiqib ketish bo'lar ekan. Traktor bor, o'ziga rahmat.